Neftni qara. Asfalt qilamiz orani, nasib bo'lsa. Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidagi mustaqillikning 25 yilligi koni yaqinidagi hududlarda neft sizib chiqayotgani aks etgan videolar tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Energetika vazirligi holatni tasdiqlab, neft suyuqligi tarqalishining oldini olish maqsadida hudud atrofida hamda soy o'zani bo'ylab qo'shimcha himoya hovuzlari barpo etilganini ma'lum qildi. Bundan tashqari yig'ib olingan neft suyuqligi uzluksiz ravishda maxsus maydonga olib chiqilmoqda. U yerda hajmi 5000 kub metr bo'lgan maxsus izolyatsiyalangan ikkita shlam hovuzi mavjud bo'lib, u neft suyuqligini xavfsiz saqlash hamda keyinchalik undan samarali foydalanish imkonini beradi, deyiladi vazirlik xabarida. Qolaversa, neft suyuqligi namunasi bo'yicha tahlil ishlari olib borilmoqda. Uning natijalariga asosan qayta ishlash imkoniyatlari o'rganiladi, geologik tadqiqotlar esa davom etmoqda. Hozirda bu holat doimiy nazoratda ekani va neft suyuqligi jilovlangani hamda dastlabki kunlarda kanalga oqqan neft suyuqliklarini tozalash ishlari olib borilayotganligi ham ma'lum qilindi. Vaqt-tuzni kuzatishda davom eting hamda sahifamizga obuna bo'ling.